Kelibsiz. Bugun bizda 500 mingta obunachisi bor kanalimiz sotuvga keldi. Xo'p, shorts videolarni ko'radigan bo'lsak, shortslarimiz eng ko'pi 88 million ko'rilgan. Undan so'ng 80 million, 62 million, 51 million, xullas million million просмотр lar urgan. Нормальный kanal xullas. Xo'p, oyiga hozir video qo'yilmagan hisobiga, yurg'izilmagan hisobiga 400 ming просмотр bo'lyapti. Oxirgi 90 kunga nisbatan qaraydigan bo'lsak, 142 million просмотр bo'lgan. Kanalda yaxshi video qo'yib, zo'r yurg'izsa, kanal yuradi chunki. Xo'p, 365 kunga nisbatan 490 million просмотр bo'lyapti. 500 mingta odam hammasi bir yilda qo'shilyapti. Bir yilga ham bormasa kerak lekin manimcha. Shu avgustda, avgustdan bu yog'iga qo'shilganda hammasi. Xullas, aktiv kanal, statistikasi yaxshi, 500 mingta obunachisi bor. Kanalimiz arzon narxga qo'yilyapti. Kanal narxiga keladigan bo'lsak, 650 dollar. Kanal вообще нереально arzon narxga qo'yilgan, sabab tez sotib yuborishimiz kerak. Konkret oladigan odam bo'lsa, Telegramdan aloqaga chiqsanglar, gaplashamiz. 650 dollar. Konkret oladigan odam Telegramdan aloqaga chiqinglar. Salomat bo'ling. 99lik 791 32 32 Telegram.